bolalarga nisbatan qilinayotgan zo'ravonliklarni oldini olish uchun yangi qonun loyihasi qabul qilinganiga aynan shuncha muddat bo'ldi. Xo'sh, ushbu vaqt davomida nimalar o'zgardi, qanday natijalarga erishdik? O'zi bu borada nimalar qilindi va yana nimalar qilinishi kerak? Haligacha qanday muammolar saqlanib qolingan? Xullas, kutilgan qonun kutilgandek ishlayaptimi? Bugun Renesans minbarida jonli efirda aynan mana shu mavzuni ekspertlar bilan, jamoatchilik faollari bilan va mas'ullar bilan birgalikda muhokama qilamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Savollaringiz bo'lsa, RTV minbari bot manziliga hamda 95 kodli 341 70 70 raqamlariga o'z savollaringizni yo'llashingiz mumkin. Va bizda hozir mavzuga to'laqonli kirib olishimiz uchun maxsus lavha bor, monitorga e'tiboringizni qaratamiz. Oqqandek asrab avaylab kipriklarda voyaga yetkazgan qizini har bir ota-ona baxtli zug'umlardan xoli yashashini xohlaydi. Lekin afsuski, hayotda hamma narsa bo'lishi mumkin. Ayol buyum emas. Endi unga buyumdek qaraganlar yaxshigina jazolanadi. Shaxs o'z turmush o'rtog'ini haqoratlab, qadr-qimmatini tahqirlasa, 6 million so'm jarimaga tortiladi. Qarzli niyatlar bilan kaltaklab, badaniga og'ir tan jarohat yetkazsa, 12 yilga ozodlikdan mahrum qilinadi. Kishi nafaqat amaldagi turmush o'rtog'i yoki yaqin qarindoshiga balki sobiq turmush o'rtog'iga, bir ro'zg'or asosida birga yashayotgan yoki umumiy farzandga ega bo'lgan shaxsga, nogironga yoxud o'ziga o'qitish yoki tarbiyalash uchun topshirilgan shaxsga nisbatan jinsiy zo'ravonlik qiladigan bo'lsa, unga og'irroq, ya'ni ilgaridagi 3 yildan 7 yilgacha emas, balki 10 yildan 15 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosida tayinlanishi belgilandi. Bundan tashqari qonunga shilqimlik masalasi ham kiritildi. O'zi qonun bo'lgan, lekin shilqimlik borasidagi, oilaviy zo'ravonlik borasidagi normalar bo'lmagan. Lekin nima sababdan bizda bu boradagi qonunlarni ishlash amaliyotda biroz qiyin kechadi. Chunki ayollarimiz kerak paytda murojaat qilishmaydi. Ayollarimiz qo'shnilar nimadirkin, atrofdagilar nimadirkin degan bir stereotipda qotib qolgan. Yo'q, endi bunday bo'lmaslik kerak. Jamiyatda har bir insonning o'zining huquqlari bor. Va bu huquqlarni siz paymol qilinganligini o'z vaqtida xabardor qilmasangiz, albatta jamiyat yoki qonun bundan o'z-o'zidan xabardor bo'la olmaydi. Ha, ayollarni himoya qilish uchun imzolangan qonundan nozik xilqat vakillari qanday foydalanishni, iymanmay, qo'rqmasdan qayerga murojaat qilishni bilishsagina bu qonunlar chindan ham ularni himoya qiladi. Lavhani tomosha qildik. Zo'ravonlik bilan bog'liq vaziyatni yaxshilash uchun davlatimiz rahbari tomonidan 2023 yil 11 aprelda qonun loyihasi tasdiqlandi va mazkur qonun bilan 5 kodeks, 10 qonunga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Mana bir yildirki bu qonun amalda. Xo'sh, qonunda nimalar o'zgargani haqida gaplashsak. Marhamat. Bu ushbu qonun loyihasi qanchalik yetarli bo'ladi jamiyatda kuzatilayotgan mana shu boradagi muammolarni yengishga? Marhamat, sizdan eshitsak bo'ladi dastlab fikrlarni. Assalomu alaykum. Oliy Majlis inson huquqlari bo'yicha vakili Ombudsman axborot xizmati Fotima Madrahimova. Albatta, bu qonun ishlash uchun mana hozir lavhada ham aytib o'tishdi, aholini xabardorligi bo'lish kerak. Qayerda zo'ravonlik bo'lsa, bu haqda albatta xabardor qilinishi kerak. Mana bizda hozir statistikalarni ko'radigan bo'lsak, ijtimoiy tarmoqlarda to'g'ri ochiqlanyapti ko'pincha. Balki ba'zida bunday holatlar ko'payib ketyapti degan bir fikrlarni ham yo'qotishi mumkin bu narsa. Lekin aslida biz sekin-sekin muammolarni aytishga ochilyapmiz nazarimda. Ayollar har doim ham ichiga yutib, qo'shnilar nimadirkin deb o'ylashdan sal-sal chetlashib, o'zligini huquqini himoya qilishga sekin-sekin kirishyapti. Mana agar ombudsmanga 2023 yilda ham ishonch telefoni orqali bir 16 murojaat kelib tushgan, aynan bu faqat ishonch telefoni orqali o'sha oilaviy zo'ravonlikka uchrayotganligi, qiynalayotganligi bo'yicha, bu ham odamni quvontiradiki, o'zlari shuni aytishga jazm qilishgan va ularga huquqiy tushuntirish berishgan. Bu murojaatlar nazoratga oldim, ularga himoya orderi ta'minlangan va ma'muriy javobgarlikka tortilgan, jinoiy javobgarlikka tortilganlar ham bor. Albatta, oilada zo'ravonlik bo'ladigan bo'lsa, bunda faqatgina ayol kishi jabrlanmaydi. Afsuski, bunda bolalar ham jabrlanadi. Nafaqat ruhiy, balki jismonan ham. Mana misol uchun men aytishim mumkin, Jizzax viloyatidan kelib tushgan bir murojaat bordi, mana bu yil kelib tushgan. Er-xotin chet davlatiga ketishga hujjat to'plashadi, lekin faqatgina ayolni o'z ketishga to'g'ri keladi va erkak bola bilan qolib, hozir boshqa davlatda bo'lgan xotini bilan suhbatlashib, bir 5 yashar bolasiga pichoq tirab, pul jo'natishni talab qiladi. Bu yerda ayoliga nisbatan ruhiy zo'ravonlik, bolaga nisbatan jismoniy zo'ravonlik. Va bu holat bo'yicha ham mana
o'sha bolaning buvlari bizga murojaat qildi va unga o'sha jinoiy javobgarlikka tortishga biz muvaffaq bo'ldik va bu kabi holatlarni aytishdan hech kim qo'rqmasligi kerak. Chunki bunday holatlarni jabrdiydalari asosan bolalar bo'ladi. Va bugun bolalarning huquqlarini himoya qilish uchun yana qanday ishlar qilinyapti va qilinish kerak bo'lgan ishlar haqida sizdan eshitsak. Biz bola huquqlari, erkinliklari va uni qonuniy manfaatlarini ta'minlash sohasida gapirar ekanmiz. Albatta bolani vaziyatiga baho berish. Bizda bola jamiyatning zaif a'zosi hisoblanadi. Chunki 18 yoshgacha bo'lgan barcha shaxslarimiz bola deb ta'riflanadi va ularning o'sha ota-onalari, qonuniy vakillari, vasiy homiy yoki tutingan oila yoki joylashtirishni muqobil shaklda joylashtirilgan muassasalarning rahbarlari uning qonuniy vakillari hisoblanadi. Aslida mana shu shaxslar bolani huquqini himoya qiladigan, to'g'ridan to'g'ri himoya qiladigan shaxs hisoblanadi. Lekin eng achinarlisi mana shu shaxslar tomonidan bolani huquqlarini buzilishi sodir etilishi bu o'ta chidab bo'lmaydigan holat desak ham bo'ladi. Umuman oilada notinchlik bo'lar ekan, birinchi o'sha jabrlanuvchi bu bola bo'ladi. Biz mana faoliyatimiz mobaynida juda ham ko'p oilaviy nizolarni ko'ryapmiz. Oilaviy nizoda ayniqsa o'sha bolani yashash joyini belgilashda hech kim bolani eshitmayotganligini, bolani asosiy muammosi butun dunyo hamjamiyatida bolani tinglamaslik. Agar biz bolani ustidan ma'muriy tartibda yoki sud tartibida qaror chiqarayotgan bo'lsak yoki bolaga taalluqli masalani muhokama qilayotgan bo'lsak, biz bolani eshitishimiz kerak. Mana shu jarayon o'sha oilaning ichiga kirib borolmaslik, ishonchli qo'ldagi bola degan tushunchalar bolani o'sha oilada zo'ravonlikka uchrash holatlariga olib keldi. Aynan mana shu qonunda o'sha oilaviy maishiy zo'ravonlikni tushuntirib o'tilganligi va mana shunday zo'ravonlikka o'sha jinoiy javobgarlik yuqori bo'lishi, sanksiyalar yuqori bo'lishi albatta muhim. Yana bir masalani aytishimiz kerakki, mana shu bolalarni qonuniy vakilsiz qoldirib ketish. Bizda albatta mehnat migratsiyasi bor, mehnat migratsiyasi ta'sirida bo'lgan oilalarimiz bor. Bolani zaiflantiradigan masalalardan bittasi bu. Qonuniy vakil ketdi. Bola kimgadir, onasiga, buvisiga, xolasiga, hatto ayollar dugonasiga, uchinchi, to'rtinchi shaxslarga tashlab ketish holatlari kuzatilyapti. Mana shu qonun bilan belgilandiki, agar 3 oy muddatda u xorijga chiqish maqsad qilayotgan bo'lsa, albatta bolaga qonuniy vakilni belgilab ketish. Chunki bizda shunaqa masalalar bor. Ona Turkiyada ishlayapti, bolani o'zini dugonasiga qoldirib ketgan va bola mana shu insondan zo'ravonlikka uchragan. Tushunarli. Rahmat katta javoblar uchun va Guljamol opa sizga yuzlanmoqchi edim. O'zi bunday zo'ravonliklarni oldini olish uchun avvalambor insonlarning dunyo qarashini, ongini ham o'stirishga harakat qilishimiz kerak, to'g'rimi? Albatta. Hozir mana shu sizlarni tinglab turib, mavzuga oid bitta narsani o'qib bermoqchi edim, ruxsat bersanglar. So'rovnoma o'tkazilyapti. Meni juda ham hayron qoldirayotgan, bugun jamiyatda ma'lum ma'noda ba'zi bir qatlamda ustuvorlik qilayotgan kayfiyatni, ya'ni dunyo qarashni bir nimasi, misoli. So'rovning aniqlashicha, jamoatchilik fikriga ko'ra, ayol hatto eri tomonidan zo'ravonlikka duch kelsa ham, oila maskani posboni vazifasini bajarish shart va oilaning buzilishi yo'q bo'lmasligi kerak. Bunday vaziyatda ko'pchilik so'rov ishtirokchilarining fikricha, ayol muammoning oldini olish uchun keskin choralar ko'rmasligi kerak emish. Buning o'rniga u sabr toqatli bo'lishi va hech kimdan himoya izlamasligi kerak. 16%dan ko'proq demak, respondentlar shu gapni aytyapti. Mahalla qo'mitasiga yordam so'rab murojaat qilsin, deyapti 30%dan ko'prog'i. Erining yoki o'zining qarindoshlaridan himoya izlasin, deyapti 19%ga yaqini. So'rov davomida aniqlangan bunday qarashlar oilada zo'ravonlik mavjud bo'lishining yana bir omili hisoblanadi. Bunga bu qarashlarni o'zi zo'ravonlikka qarshi kurashishda eng to'siqda shu olib tashlash qiyin bo'lgan. Ana juda ham qotib ketgan betonni ham bir narsa qilib olib tashlashingiz mumkin, lekin bunday qotib qolgan aqidalarni, ya'ni men o'zim yaqinda Oqqo'rg'onda nimada bo'ldim? Toshkent viloyatida. Toshkent viloyatining Oqqo'rg'on tumanida xizmat safarida bo'lganimda, shu mashinaga o'tirganimda, shu yosh yigitlar, sizlarda yosh yigitlarga nima qilyapti? Opa,
qayerda ishlashimni bilishdi-da, endi oila va xotin-qizlar qo'mitasida. Endi nima biz mazza qilib xotinimizni ura olmaymizmi sizlardan qo'rqib deydi. Mazza qilib. Mazza qilib xotinim. Nimaga dedi? Men dedi, u nima u ayolni dedi, oldim, shuncha yil men uni tarbiyaladim. Nimaga endi men uni urmasligim kerak? Deyapti. Men juda ham hayron bo'lib qoldim. Bu qadar chuqurligi bu qarashlarda va kecha bir telekanalga borganimizda shunaqa bahs bo'lyapti. Mana bu kishi ham guvohlar, hatto deputatlik darajasidagi odamlarimiz, ha? Huquqshunoslarimizning qarashlariga men hayron qoldim. Boshingiz yorilsa, rumolni tagida bo'lgan momolarimiz boshi yorilsa, er ursa agar. Siz ham xuddi shu yo'lda tutib oilangizni saqlab qoling. Deyapti. Biz nima deyapmiz? Prezidentimizning islohotlari, umuman bu qonunlar o'zi shu 18 yildan buyon xotin-qizlar tizimida ishlayotgan bo'lsam, bu qonunlar o'zi 20 yil, 30 yil davomida qabul qilinmayotgan edi. Bu qonunlarga yetib kelguncha qancha davrlarni o'tib bosib o'tdi ayollar, bolalar. Endi qarang, hozir bu fikrlarga men ularni hayron qoldimki, yo'q, oilani asrab qolish kerak ekan. Insonni asrashga qaratilgan emasmi islohotlarimiz? Inson qadriga qaratilgan emas. Birinchi o'rinda insonning sog'lig'i. Birinchi insonni asrab qolish kerak, keyin oilani asrab qolish haqida o'ylash kerak bo'ladi. Biz uzr, bitta yana fikrimni aytib olay. Biz oilaviy zo'ravonlik haqida gapiryapmiz. Oilaviy zo'ravonlik mana shu yarashtirish jarayonlari degan nimalar bor. Mana oila va xotin-qizlar tizimida demak, oilaviy qadriyatlarni mustahkamlash komissiyalari bor. Bularni yarashtirish deb tushunmaslik kerakda. Yarashtirishga urinishlar eskirdi. Bu nima yo'nalishlar, uslublar eskirdi. Endi xalqaro darajadagi juda yuqori bir xorijiy tajribalardan o'tgan ma'lumotlar albatta milliylik bilan uyg'un qoldi. Boshqa tajribalarni qo'llash kerak. Bu mediatsiya to'g'risidagi qonundan bekorga qabul qilinmagan edi. Mana shu narsalarni qo'llash kerak va oiladagi o'sha ajrimlarni ko'paytirishga qarshi oilaviy demak, zo'ravonliklar sabab bo'layotgan holatlar ham bor. Biz oshib ketdi deyishdan oldinroq bitta narsani o'ylashimiz kerak. Bu jamiyatimizda bor edi. Bu qadar chuqurligini hammamiz tushunib qoldik, bilib qoldik va jamoatchilik juda ham faol bo'lganligi uchun bu holatlar ko'proq kuzatilyapti. Va Guljamol opa, fikrlaringizni birozdan so'ng davom ettiramiz. Bizda hozir Telegram botga kelgan savollar bor. Undan avval esa monitorga yuzlanib, sun'iy intellektning savolini tinglashimiz mumkin. Zo'ravonlik holatlariga uchragan ayollar va bolalar bilan ishlash tizimi qanday? Ularni ruhiy travmasini ketkazib, jamiyatga qaytarish uchun nimalar qilinadi? Fikrlaringizni davom ettirishingiz mumkin ekan, marhamat. Oila va xotin-qizlar tizimida ma'muriy islohotlar olib borilganga qadar ayollarni reabilitatsiya qilish markazlari bor edi, tumanlarda bor edi. Ma'lum ma'noda ishladi, lekin u qadar kutilgan natijalar bermadi. Shuning uchun bugungi kunda 15 ta reabilitatsiya markazlari bor hududlarda hozir respublikadan boshlab. Demak, hududlarda bittadan 14 ta hududda va respublikada 15 ta reabilitatsiya markazlariga ayollarimiz murojaat qilishadi farzandlari bilan birgalikda. Demak, mana shu zo'ravonlik holatlarida. Undan tashqari yaqinda prezidentimizning farmonlari bilan, qarorlari bilan demak, mahallalardagi 10 mingga yaqin xotin-qizlar faollariga shunaqa bir vakolat berildiki, albatta bu vakolatlardan foydalanishda juda ehtiyot bo'lish kerak. Juda nozik jarayon. Agar ayol eridan, erini zo'ravonligini asos qilib ajralishga sudga nima beradigan bo'lsa, ariza beradigan bo'lsa, ajratmaslik haqida qayta-qayta urinishlar bor-ku, shu narsalar ko'rib chiqilmaydi. Bekor qilinadi. Ha, mahalla faolini demak, taqdimnomasi asosida sud bemalol ularni ajratishi mumkin. Ayolga xavf bor joyda. Kelgan savol. Biz hali ham zo'ravonlikni aytishga uyalamiz. Mentalitetimizga bu singib bo'lgan-ku. Qonun qabul qilingandan so'ng murojaatlar ko'paydimi? Navoiy viloyatidan yuborilayotgan savol. Marhamat. Ruxsat bersangiz, mana shu o'rinda biz aytishimiz kerakki, albatta, mana shu oilani, bolalarni himoya qilish tizimi bizda mavjud ishlab kelgan va mana takomillashtirilib, huquqiy asoslari bardavom mustahkamlanib borilmoqda. Lekin yuqoridagi aytilgandek, o'sha mentalitet, yuz xotir, atrof muhit bilmasin, odamlar bilmasin degan istihola bor edi. Ayniqsa mana bizni oliy majlisning bola huquqlari bo'yicha vakiliga bolalarning to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilish imkoniyatlari yaratilganligi, uni telefonlari o'sha hozir xalq orasida ma'lum bo'lganligi uchun bizga aynan bolalar tomonidan kelib tushgan murojaatlar ko'paydi va u bolalarning murojaatlarini o'rganish jarayonida asosli ekanligi,
hali bironta bolani zo'ravonlik haqida qilgan murojaati asosiy sifatida rad etilmadi. 100% asosiy murojaatlar kelyapti. Xalqimizda shunaqa gap borki, bolalar huquqini biladigan bo'lsa, u hech kimning gapiga kirmaydi, ota-onasini yo'q kechirasiz. Huquq bor joyda albatta uni majburiyati ham bor. Huquq kimnidir huquqi boshlanayotgan paytda cheklanishi mumkin. Mana shu narsalarni inobatga olgan holda hozir bizga shu bolalarimizdan kelgan murojaatlarni tahlil ko'rsatadiki, bolalarimiz asossiz murojaat qilmayapti. Lekin ular qilgan zo'ravonliklar, ularga qilingan zo'ravonliklar biz uni hozir tilga ham ola olmaymiz. Mana shu qonun doirasida bitta muhim masala hal qilindi. Jinsiy erkinlikka va shaxsiy daxlsizlikka qilingan zo'ravonliklar. Mana ko'rib turibmiz, bunaqa zo'ravonliklar ham ko'payib qolganligini. Bu yerda mana shu bunday jinoyatlarda sanksiya og'irlashtirildi. Bularga yengillik berilmaydi undan keyin. Hech qanaqa o'sha jazoni yengil turga almashtirish yoki masalan uni jazo muddatidan shartli ozod qilish yoki af amnestiya aktlari qo'llanilmaydi. Rahmat javoblar uchun va biz biroz tanaffusdan so'ng yana qaytamiz. Himoya orderi chindan ham ayol va qizlarni himoya qilyaptimi? Zo'ravonlikka uchragan bolalar qayerga murojaat qilishi kerak? Zo'ravonlik bo'yicha anonim ma'lumotlar ochiqlandi. Renessans minbarining jonli efirini o'tkazib yubormang. Tokshouning ilk daqiqalarida ayollar va qizlarga qilinayotgan zo'ravonlik borasidagi statistika ochiqlandi. Zo'ravonlik bo'yicha yangi qonun hujjatida qanday o'zgarishlar bor? Bir yil oldin imzolangan qonun ijrosi qanday bo'ladi degan savollarga jonli efirda ekspertlar javob berdi. Renessans minbari muhokamalar markazi. Va albatta Renessans minbarida muhokamalar davom etadi. Va studiyamizda tanaffusdan so'ng Nigora Adizova sukut saqlama loyihasi a'zolaridan biri, koordinatorlardan biri ham tashrif buyurganlar. Sizga yuzlanmoqchi edim. Sizga oxirgi bir yil davomida kelayotgan murojaatlarning soni oshdimi yoki kamaydimi? Qanday turdagi murojaatlar ko'proq bo'lyapti o'zi? Bilamiz, ushbu loyiha orqali juda ko'plab yurtdoshlarimiz sizlarga murojaat qilishadi. Rahmat. Avvalo ko'rsatuvga taklif qilganingiz uchun. Sizga ham rahmat. Haqiqatan ham murojaatlar ko'paygan desam ham bo'ladi, chunki haqiqatan ham mana hamma minbarlarda mana shu qonun qabul qilingani va shu xotin-qizlarimizni endi o'sha qonun jihatidan yana ham himoyasi kuchaytirilgani haqida e'lonlardan keyin ko'p ayollarimiz bilyaptiki, biz demak himoya olishimiz mumkin. Himoyasiz emasmiz. To'g'ri, to'g'ri. Umuman bizda maishiy, ya'ni oilaviy zo'ravonlik tushunchasi yo'q edi shu paytgacha va masalan bizning loyihamiz ham biz qiynalardikki, masalan shunday oshkora oilaviy zo'ravonlik bo'layotgan holatda masalan o'sha ichki ishlar sud tizimlari ham ular bor qonunchilik doirasida mayda bezorilik yoki yengil tan jarohat og'ir tan jarohati yetkazilish moddalari bilan ish qo'zg'atishardi va o'sha oilaviy zo'ravonlik, ya'ni maishiy zo'ravonlik tushunchasi qonunchiligimizga kiritilgandan keyin ancha paytgacha sudlarimiz ham maishiy zo'ravonlik moddasini qo'llashga yo'q, qanaqadir qo'rquv bo'ldimi yo baribir o'rganguncha qanaqadir muddat vaqt o'tishi kerak bo'lganmi? Va eng qizig'i, eng birinchi o'sha maishiy zo'ravonlik moddasi bo'yicha, ya'ni sud qilingan keys ayol kishi emas, erkak kishi sudga berib, uni o'sha bu oilada oilaviy zo'ravonlik muttasil davom etib kelgan bo'lgan, juda uzoq yil davomida, lekin ayollarimiz o'zingiz ham yaxshi bilasiz, uydagi muammoni ko'tarib chiqishga qo'rqishadi, chunki ular meni hech kim himoya qilmaydi deb o'ylaydi va haqiqatan ham ko'pincha ayol kishiga sen tilingni yegansan degan nimalar sabablar bilan jiddiy olishmaydi. Va o'sha er-xotin o'rtasida demak kelishmovchilik bo'lganda o'zaro janjallashib qolgan va ayol kishi erkakni qattiqroq tutib qo'ygandan keyin erkak kishi ustidan yozib, eng birinchi demak o'sha keys ham sudda erkak kishini himoyasiga qaratilgan bo'lgan. Foydasiga hal bo'ldi. Demak, oiladagi zo'ravonliklar deganda faqatgina ayollarga nisbatan bir qanaqadir zo'ravonlik holatlari ishlatilishini tushunishimiz ham noto'g'ri. Kimga nisbatan bo'lishi esa jarayonlarga bog'liq. Shu fikringizga savol, barchangizga savol. O'zi zo'ravonlik holatlarida ko'proq ayb kimda bo'ladi o'zi? Nima deb o'ylaysizlar? Guljamol opa, marhamat. Biza hamma dunyo boshqa bir masalalar bilan shug'ullanayotganda ayb kimda? O'zi aslida jabrlangan odam aybdor.
va ayb kimda ekanligini baribir qonun aniqlab berish kerak. Biz qonunlarga asoslanishimiz kerak. Lekin mana shu jarayonlarda men yana o'sha bitta xizmat safarida bo'lgan paytimdagi nimalarni aytaman. Ayolga aytyapti, haligi yarashtirish bo'yicha komissiyalardan bir vakil aytyapti. Sen turmush o'rtog'ingni uydan chiqib boshlaganingdan senga xudoni la'nati yog'ilib boshlagan. Men aytdim, tushunmadim dedim. Bu ayolni chiqarib yuborgan qaynona bilan eriga, ikkita bolasi bilan chiqarib yuborgan qaynona bilan erga nima yog'iladi? Gullar yog'iladimi, nima yog'iladi? Nimaga jazolash kerak bo'lsa, ayoldan mukofotlash kerak bo'lsa, erkaklardan boshlaysizlar degan fikrda aytdim-da. Ya'ni bizani bitta qadriyat bo'lish kerak. Inson qonunlar asosida yashashga, jamiyatda majbur va mas'ul. Qonun hal qilish kerak hamma narsani. Nuqul ayolni ayblash yoki erkak zotini aybdor qilib tashlash emas. Mana o'zlari aytib turibdilar, bizga ham murojaatlar ko'paygan, erkaklarda murojaatlar ko'paygan emas, endi bor uncha-muncha. Ya'ni huquqlarimizni, huquqimni himoya qilib bering, oilamdan, ayolimdan degan murojaatlar bor. Ya'ni bu yerda erkakdir, ayoldir, jabrlangan odam aybsiz. Jabrlagan odam aybdor bo'ladi. Va bunga sud oxirgi nuqtani qo'yadi. Va bunga qonun oxirgi nuqtani qo'yishi kerak bo'ladi. Jamoatchilik nima deyishdan qat'iy nazar. Yana bitta narsa aytmoqchi edim. Yuqorida aytdinglar sizlar ko'payyaptimi? Ko'payishi tabiiy va bu yaxshi narsa aslida. Bir hisobga nimagaki ayol o'zini huquqini bilganligi uchun boryapti o'sha tashkilotlarga va o'sha tashkilotlarni ishlashga majbur qilyapti. Va qanchadir miqdorda o'sha tashkilotlarga ishongani uchun ham kelyapti, to'g'rimi? Murojaat 2023 yil 11 aprelda qabul qilingan 829 sonli qarori hozirgi kunda amaliyotda yaxshi tatbiq etilyapti. Bugungi kunda tazyiq va zo'ravonlikdan jabrlanib qolayotgan ayollarimizga biz xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlarimiz qanday himoyalanish kerak? Turmush o'rtog'idan tazyiq va zo'ravonlikka jabrlangandan keyin tegishli tashkilotlarga murojaat qilish holatlarini sekin-astalik bilan o'rgatyapmiz. Asosan bu qonunda Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 59.2 moddasi bo'yicha jarima jazosi belgilangan tazyiq va zo'ravonlik sodir etgan shaxsga va jinoiy javobgarlik ham belgilab o'tilgan 126 modda 1 qism bo'yicha, ya'ni bu yerda o'sha yetkazilgan tan jarohati bilan yengil, og'ir, o'ta og'ir tan jarohatlari bilan kvalifikatsiya qilingandan keyin o'sha tazyiq va zo'ravonlik sodir etgan shaxsga javobgarlik masalasi qo'yilyapti. Biz xotin-qizlar masalalari bo'yicha inspektorlar himoya yordamini rasmiylashtirib beramiz. Mahalla kesimida yoki o'sha ichki ishlar binolariga chaqirtirilgandan keyin va o'sha 1 yil davomida qayta o'sha oiladan 102 ichki ishlarga murojaat qilish holatlari yoki maishiy zo'ravonlik holatlari ya'ni takrorlansa, sizga nisbatan hurmatli fuqaro ma'muriy javobgarlik, jinoiy javobgarlikning tegishli moddalarida javobgarlik masalasi bor deganimizdan keyin o'sha oiladan 2 marta zo'ravonlik holatlari bugungi kunda uchramayapti. Demak, takrorlanmayapti. Fikrlar uchun rahmat. Hozir yurtdoshlarimizga ham ma'lum savollar bilan yuzlanganmiz. Monitorga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Ota-ona farzandini urib tarbiyalash to'g'ri deb o'ylaysizmi? Noto'g'ri. Bolaga to'g'ri muomala qilish kerak. Yaxshi gap bilan tarbiya qilsa yaxshi bo'lib chiqadi. Yomon bo'lsa o'sha o'ziga qaytadi baribir. Urish kerak emas, yaxshi gapirib, tushuntirib tarbiya qilish kerak. Urgan foydasi yo'q-da. Urib tarbiya qilsa bolani menimcha bola ota-onadan ham bezib qolib yomon yo'lga kirib ketishi mumkin-da. Nohaqqa bor bu farzand bu anaqa hayotni mazmuni mevasi-ku. Oilada ota muhim rol o'ynaydi. Agar ota qattiqroq tursa, urushga hojat qolmaydi. Farzand urilib tarbiya qilinsa, bu negativ bo'ladi. Ayol va qizlarga zo'ravonlik qiladiganlarga nima degan bo'lardingiz? Ularga qattiq jazo berish kerak. Ayollarni xo'rlaganlarni hamchi eng shafqatsiz insonlar ayollarni xo'rlaydi. Bu narsa qaytar dunyo. Ko'z oldida o'sha ota-onasini, o'zini, singlisini ko'rishni xohlardim. Ayollarga zo'ravonlik qilish yaxshi emas, hech kimga yoqmasa kerak deb o'ylayman bu narsa. Ularni o'zi Alloh zaifa qilib yaratgan. Demak, ona ulug' deydi, mana shu ona ulug' zotga yoki qiz bola ham kelajakda ona bo'ladi. Ularga qo'l ko'targan, ularga zo'ravonlik qilgan odamlar kechirmasdim. U umuman noto'g'ri ichku o'zi, umuman ayolga haqqi yo'q. Aytishadi-yu, tarbiyalamoqchi bo'lsang, hayvon olib tarbiyala, lekin ayolni sevish kerak.
Lavhani tomosha qildik va Nigora opa sizga yuzlanmoqchiman. Sukut saqlama Telegram kanali admini ekansiz. Bizga anonim keyslarni ochiqlay olasizmi va nima sabab bo'ladi erkaklarning ayoliga qo'l ko'tarishiga? Ichkilikmi, rashkmi yoki boshqa muammoli vaziyatlarmi? Nima deb bo'ladi? Sizning oxirgi vaqtda o'sha loyihangizga kelayotgan murojaatlar orasida eng ta'sirlantirganlardan birortasini ochiqlay olasizmi? Shu boyagi savolingizga qaytmoqchiman. Zo'ravonlikda kim aybdor degan savolni ko'tardingiz. Iltimos qilib murojaat qilmoqchiman. Umuman jurnalistlarga ham, xalqimizga ham hech qachon zo'ravonlik bilan bog'liq keyslarda kim aybdor degan savol ko'tarish bu umuman noto'g'ri. Bizning jamiyatimiz eng juda xunuk bir qusuri desam ham bo'ladi. Zo'ravonlikda har doim faqat zo'ravon aybdor. Tamom. To'g'ri. Uni ayol kishini tili boshqasi bilan bog'lash erkak kishi nima shunchalik zaifmi? U o'sha ayol kishini masalan gap qaytarishiga bas kela olmasa. Va umuman siz mana so'rayapsiz, hozir nima sabab bo'lyaptiki ayollarga o'sha zo'ravonlikka uchrashiga? Bilasizmi, hayron qolamiz. Umuman mana kutilmagan chetdan qaraganda juda ham go'zal oila. Erkak kishini ko'rsangiz juda bir hurmatli, yaxshi lavozimdagi erkak. Uni umuman bir uyda zolim ekanligini tasavvur qila olmaysiz. Ko'chada yaxshi, uyda zolim. To'g'ri. Keyin bizga ayollar endi shunaqangi biz har doim ham ayta olmaymiz. Hatto shunaqangi holatlar bo'ladi. Juda hurmatga sazovor insonlar uyida zo'ravonlik qilayotgan bo'lib chiqadi ayoliga va o'sha bolalariga. Va biz o'sha 2 yil oldin adashmasam, o'sha ko'targan keysimizdan bittasi o'sha soliq idoralarining xodimi juda uzoq vaqt davomida u o'zini mana shu oilamga zulm qilishga haqqim bor deb hisoblagan. Ya'ni ayol kishi har safar murojaat qilgan kerakli joylarga, lekin ish har doim qaytarilgan. Ya'ni ko'rdingizmi, shunchalik haqiqatan ham u o'zini jazolanmasligini his qilganki, uzoq yillar davomida shu narsani davom ettirgan. Va keyin biz shu narsani yoritganimizdan keyin haqiqatan ham unga chora ko'rildi, sud bo'ldi, unga qanchadir muddat berildi. U apellyatsiyaga bergandan keyin unga yana kamaytirildi va ayolga bosim boshlandi. Uning qarindoshlari tomonidan kerak bo'lsa bolalarini ayolga qarshi qayirib, hozir endi bechora ayol farzandlarini farzandlari bilan baxtli yashash uchun kurashyapti. Hamma uni ayblayapti. Qarindoshlari ham, atrof muhit ham u deyarli yolg'iz. Va mas'ul tashkilotlar qanday yordam beryapti bunday vaziyatda ayolga? Mana boya xodimimiz o'sha xotin-qizlar masalalar inspektorlari institutini ko'tardilar. Bu haqiqatan ham juda ham noyob institut. Bizdagi faqat endi masalan aholimizning yarimi ayollar bo'lsa, tasavvur qiling, 15 milliondan ziyod ayollarimiz bo'lsa, bor yo'g'i 300 ta yaqin ayol inspektorlarimiz. Bu juda ham kam. 400 ga yaqin. 300 ta yaqin. Va ayollar masalan ayol kishi zo'ravonlikka uchradi. U erkak uchastka noziriga murojaat qilishdan qo'rqadi. Nega? Chunki u uni erini tarafini oladi. Erkak kishilarda baribir boyagi bir-birini qo'llab-quvvatlash juda ham kuchli va uchastka noziri keladi-da aytadi: "Ey, u oilaning ishi ekan, men nima qilaman aralashib?" Bir tomondan uni tushunaman deyishdan yiroqman, lekin ertaga ayol kishi arizasini qaytarib oladi. Va uchastka noziriga ortiqcha g'alva kerak emas. Oilani ishi deydida, xohlamaydi bu narsani. Ayol nima uchun arizasini qaytaradi? Chunki uni hech kim himoya qilmaydi. Aytmoqchisizki, tizimda ayollarning ham ko'proq bo'lishini ta'minlashimiz kerak. Yo'q, nafaqat ayollar. Demak, ayollar o'sha xotin-qizlar inspektorlarga ko'proq ishonyaptimi? Biz ularni ko'paytirishimiz kerak. Va o'sha joylardagi inspektorlar kerak bo'lsa va boshqa xodimlarni biz mana shu yangi qabul qilingan qonunni kerak bo'lsa 1 yil o'rgataylik, o'qitaylik. Qanaqa munosabat qilish kerak? Kerak bo'lsa psixologlarni jalb qilaylik, boshqa mutaxassislarni jalb qilaylikda o'shalarni boyagi nima deydi? O'sha ayol kishini umuman zo'ravonlikdan aziyat chekan bola bo'ladimi? Ayol kishi bo'ladimi? Ana qo'yib bering, erkak bo'ladimi? U, demak, o'sha xodim uni dardini tushunish kerak. Uni, demak, tomonini olib, qanaqadir sabablarni izlamasdan uni mana shu zo'ravonlik da aziyat chekan qurbonni tushunishi kerak. Zo'ravonlik emas. Ayol kishi birovning mulki ham emas, predmeti ham emas, uning ham erkaklar bilan teng huquqlari bor va inson huquqlari ombudsmaniga bu bo'yicha bo'lgan murojaatlar yechimi qanday bo'lyapti? Va ushbu savollarni biroz tanaffusdan so'ng tinglaymiz, marhamat.
Ayol va qizlarga zo'ravonlik qilayotgan qo'shtirnoq ichidagi shaxslarga nisbatan yurtdoshlarimiz fikri tinglandi. Sun'iy intellekt zo'ravonlikning sababi iqtisodiy tanglik ekanligini aytdi. Yurtdoshlarimizning jonli efir orqali yo'llagan savollarga ekspertlarning javobi Renessans minbarining muhokamalari davom etadi. Tokshouning 3-chi qismi. Zo'ravonlikning asl yechimi qayerda ekanligi yuzasidan fikrlar ketma-ketligi bilan davom etdi. Xo'sh, o'zbek jamiyatida qachon zo'ravonlik atamasi chiqib ketadi? Yurtdoshlarimizning bot manzilimizga yo'llayotgan savollarga javoblar. Renessans minbarini kuzatishda davom eting. Qisqa tanaffusdan so'ng Renessans minbarida jonli efirdagi muhokamalarimiz davom etadi. Va yuqoridagi savolimni eslatmoqchiman. Inson huquqlari ombudsmaniga bu bo'yicha murojaatlar yechimi qanday bo'lyapti? Ombudsmanga kelgan murojaatlarni agar ko'radigan bo'lsak, 48% aynan o'sha turmush o'rtog'i tomonidan zo'ravonlikka uchrayotganlar bo'lsa, 38% bu turmush o'rtog'i va boshqa oila a'zolari, turmush o'rtog'idan tashqari oila a'zolari, ya'ni qaynanasi, qaynopasi, o'sha boshqa qaynakalar, ushlar tomonidan zo'ravonlikka uchrayotgan holatlar bor. Bu bo'yicha murojaatlar darhol nazoratga olinadi va hal qilinadi. Bir xillarga himoya orderi beriladi, ayollar daftariga kiritiladi. Bu bilan ularni moliyaviy tomondan eriga baribir qaramlik, bolamni qanaqa boqaman deydi, qayerda yashayman deydi. Mana shunaqa holatlarda ayollar daftariga kiritilgan ayollarga juda katta yordam berilyapti. Va undan tashqari o'sha jarimalar qo'llanilyapti. Zo'ravonlikka oid murojaatlar deyarli barchasi ijobiy hal qilinadi, ya'ni natijasi bo'ladi. Bundan tashqari aytishim kerak, 2023 yilga ombudsmanga kelgan murojaatlarni ko'rsak, ayollardan kelgan murojaatlar kamroq. Zo'ravonlik kamaygan degan fikrdan yiroq emasman, lekin ombudsmanga qachon murojaat qilishadi? Ya'ni o'sha tegishli mas'ul davlat tashkilotlari ko'ngilligiga nima deydi? Yechim berish olmagan. Ko'ngil bo'lmasa, yechim bo'lmasa, undan keyin ombudsmanga, ya'ni keyingi instansiya ombudsman, ombudsmanga murojaat qilishadi. Bizning tahlillarimiz o'sha quyi tizimdagi tizimli yo'lga qo'yildi. Bu islohotlar o'zining natijasini bera boshladi. Ya'ni ayollar endi barchasi sekin-sekin o'zligini himoya qilishga o'tishyapti va bu odamni quvontiradi. Shuning uchun ham balki ayollardan kelgan murojaatlar kamaygan bo'lishi mumkin nisbatan. Bitta narsani baribir inobatga olishimiz kerak. Erkak bo'ladimi, ayol bo'ladimi, u teng huquqli. Bu konstitutsiyada biz teng huquqlimiz. Zo'ravonlikka uchragan ayol o'zi agar bu haqda xabardor qilmasa, uni hech kim bilmaydi, xabardor ham bo'lmaydi. Shuning uchun agar qonunlar yetarli darajada ishlamasa ham, ular keyingi instansiya sifatida ombudsmanga murojaat qilishini bilishi kerak. Jamoatchilikni qo'lga olsin, jamoatchilikka gapirsin, jurnalistlarga gapirsin, qo'ymasin. Uni yopib-yopib og'zini yopishlarga qo'l qo'ymas, yo'l qo'yish kerak emas, chunki bu bolalarni kelajagi uchun qilish kerak bu ishni. Bolalarni kelajagi uchun chidash kerak emas. Ularga ruhiy zarba berib, bola ota-onasidan andoza oladi. Va bu bolalar ham o'sha kimdan andoza olgan bo'lsa, o'zini shunaqa tutadi. Va albatta ruhiy tomondan qanaqadir kuchli bo'lganlarigina bu haqda xulosa chiqarib, misol uchun otam juda so'kardi, men bolalarimni so'kmayman degan bolalar ham bor-ku. Bunaqa xulosa chiqaradigan bolalar kam. Hammani ruhiy anaqasi, nima deydi, ruhiyati bir xil emas, besh xil baravar emas. Shuning uchun onalar bolalarini kelajagi uchun ham zo'ravonlik haqida xabar berishlari kerak. Va haq huquqlarini talab qilishlari kerak. Nazarimda mana shu zo'ravonlik masalasi bo'yicha ayol kishi qachonki o'ziga o'zi yordam bermas ekan, nazarimda unga hech kim yordam bera olmaydi. Guljamol opa, to'g'rimi? Nima deysiz shu fikrga? Albatta, har doim oxirgi xulosa baribir shu. Hech qanday himoya orderi himoya qila olmaydi agar ayol o'zini o'zi birinchi o'rinda huquqini, haqqini talab qilmasa. Imom G'azzoliy deb gap borda, haq huquqini bilgan insonni yurishi arslonni yurishiga o'xshaydi. Va undan hamma hayiqadi deydi. Arslondan qo'rqmay ko'ringchi. Sendan hamma qo'rqmasin, lekin sendan ehtiyot bo'lsin deydi. Ya'ni insonni huquqiga daxl qilayotgan odam, insonni erkiga daxl qilayotgan odam, insonni haqqiga daxl qilayotgan odam, jismiga daxl qilayotgan odam u jinoyatchi, u bilan yashash kerak emasmi? Demak, yashash kerak emas.
yo'q, men oilamni saqlab qolishim kerak. Nima bo'lsa ham oilaviy qadriyatlarda hali nima, mana men mahallamda etagi qanday bosh ko'tarib yuraman degan narsalardan uzoq bo'lish kerak inson baribir ham. Va bu holat endi nima desam ekan, juda ba'zi holatlarda aytishadi, nima endi yugurib borib mahallaga yoki melisaga borib aytaveradimi ayollar? Yo'q, jonidan o'tib ketgandan keyin boryapti. Hech ular yugurib borayotgan joyi yo'q o'zi ayollar. Lekin haq-huquqlarini bilishsin va agar men Neginaxonga murojaat qiladimi, bu qizga murojaat, bizga murojaat qiladimi, agar ertaga u gapidan qaytadigan bo'lsa, qonun uni himoya qila olmay qoladi. Ya'ni ba'zan ariza beradi ayollar. Keyin o'zlari qaytarib boradi. Shunaqa holatlar bo'lganki, haligi ketmon chopib o'zi topgan pulini ba'zi holatlarda to'lab erini qamoqdan chiqarib olgan ayollarni bilaman. Qishloqda ayollar oddiy. Birga o'zi dedi, zo'rg'a topdik u pulni dedi. Keyin dedi, erim dedi, boshimdan ketmonini bir urudi dedi. Men uni milisaga beruvdim dedi. Keyin dedi, borib bir narsa qilib chiqarib oldim, o'sha pulni sarflab deyapti. Qarang-da endi. Nimalargadir sarflagan bo'lsa kerak endi, men uni bilmayman. Shu qadar soddalikda bunaqa bo'lishi kerak emas. Ayol bundan keyin kuchli bo'lishga majbur yana ham. Chunki globalizatsiya davri. Taraqqiy bizda bundan keyingi qizlarni o'qitishga nima uchun bunchalik nima qilyapti? O'qigan qiz baribir qadrini bilgan qiz bo'ladi. Bizda ha, biz bitta narsani bilishimiz kerak. Men qizlarga, ayollar bilan suhbatlarda ko'p gaplashganimda aytamanda, o'sha Alpomish 1000 yil oldin yaratilgan bo'lsa, o'zbek qizida o'zini qadrini bilgan qizlik kam bo'lgan ekanda, o'ylab ko'ring. 1000 qadamdan tanga pulni urganga, men tegaman, mana shunday merganga dedi. To'rtta shartini ham o'ylab ko'ring, yigit qanday kuchli bo'lishi kerak bo'ladi. Hech qachon ayolni uradigan yigit emas u. Unday kuchli yigit ayolni urmaydi. Va ayollar huquqlari haqida gapirdik, lekin bu o'rinda bolalar o'z huquqlarini ba'zida himoya qilisha olmaydi. Endi ba'zida emas, ko'pincha bunday holatlarda nimalar qilishimiz kerak deb o'ylaysiz? Bolalar maxsus himoyaga muhtoj. Shu uchun mana O'zbekiston Respublikasida Oliy Majlisning bola huquqlari bo'yicha vakili bolalar ombudsmani tashkil etildi. Bu amaldagi bola huquqlari sohasida ishlaydigan institutlar faoliyatiga aralashmaydi, balki buni to'ldiradi. Lekin shu bilan birgalikda bu o'zida parlament nazorati bo'lgan qonunlarimizni o'sha bolalar huquqlari bo'yicha qonunlarimizni ishlashini nazorat qila oladigan, ijrosini ta'minlata oladigan organ hisoblanadi. Lekin shu bilan birgalikda hamkor tashkilotlar bor, bolani huquqini himoya qiluvchi organ juda ham ko'p. Bularni muvofiqlashtiruvchi organ bu bolalar masalalari bo'yicha milliy komissiya. Buni mana respublika darajasidagi maqom belgilandi. Viloyatda va tumanlarda bu komissiyaning raisi tuman hokimlari, viloyat hokimlari. Bolalar masalalari bo'yicha milliy komissiya bu vertikal muvofiqlashtiruvchi organ. Endi yana bir narsani aytishimiz kerak. Biz bolalarga nisbatan zo'ravonlik deganda ko'zimizni oldiga faqatgina unga tan jarohati berish yoki uni ruhiy qiynayotganlik holatlari emas. Biz bolani aynan g'amxo'rlik ko'rsatmaslik holatlarini ham yodimizdan chiqarmaslik kerak. Mana biz shunday holatlarni guvohi bo'layapmizki, bola davolanishga muhtoj. Lekin tomonlar tomonidan qarshilik ko'p. Bola yaxshi, unga olib chiqsang bo'ladi, o'qitib qo'ysang bo'ladi, boshqa bu ham zo'ravonlik yoki bolani yetarli miqdorda oziqlantirmaslik yoki o'sha yetarli miqdorda kiyim kechagi bilan ta'minlamaslik. Bu endi bu xohlaganini bajarib ber degani emas, ihtiyojini ta'minlab berish, o'rnatilgan tartibda berish. Mana bugun biz bir maktabda ombudsman maktabini o'tdik va bir savol qo'yildi. Ota-ona bolani urishi mumkinmi deganda zalda turgan manimcha 200 ga yaqin bola bor edi, shuni 70% ga yaqini mumkin dedi. O'qituvchi bolani urishi mumkinmi desa yo'q deyapti. Demak, biz bolaga bo'lgan munosabatni, tarbiyamizni o'zgartirishimiz kerak. Bolani urishdan oldin uni tarbiyalashimiz kerak. Unga o'rgatishimiz kerak. Va yana bitta narsa borki, bolani buzilgan huquqini kim aniqlaydi va kim himoya qiladi? Bolani buzilgan huquqini ko'rgan har qanday shaxs. Jismoniy shaxs bo'ladimi, yuridik shaxs bo'ladimi, ahamiyatga ega emas. Mana shu nuqtada biz hammamiz bolalarimizni o'zidan boshlab va mas'ullarimiz bola huquqlarini chuqurroq, mukammalroq bilishimiz kerak va qaysi holatda bolaning huquqi buzilayotganligini aniqlashimiz, birinchi yordam qo'lini ko'rishimiz, agar yordam bera olmayotgan bo'lsak, demak biz uni vakolatli organga, demak, rahmat. Zo'ravonlikda signal kelishi muhim. Tushunarli, rahmat va shu mavzu bo'yicha bizda lavha bor, e'tiborimizni monitorga qaratamiz.
Oliy sud matbuot xizmati ma'lumotiga ko'ra, 2024-yilning 1-choragida ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 41-moddasi shaxvoniy shilqimlik qilish bilan 318 nafar shaxs ma'muriy javobgarlikka tortilib, ularning 97 nafariga jarima jazosi, 221 nafariga esa ma'muriy qamoq jazosi qo'llanildi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 59-2-moddasi oilaviy maishiy zo'ravonlik bilan 4343 nafar shaxs ma'muriy javobgarlik tortilib, ularning 2344 nafariga jarima jazosi, 1999 nafariga esa ma'muriy qamoq jazosi qo'llanildi. Jinoyat kodeksining 126-1-moddasi oilaviy maishiy zo'ravonlik bilan 134 nafar shaxs sudlanib, ularning 51 nafariga ozodlikdan mahrum qilish jazosi, 83 nafariga esa ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazolar tayinlandi. Ma'lumotlarni eshitdik. Aniqlanayotgan holatlar, javobgarlikka tortilayotgan holatlar ko'p, lekin Nigora opa yana bir savol bilan yuzlanmoqchi edim. Ba'zida ko'ramizki, mana shunday holatlar ijtimoiy tarmoqlarda to'g'ri shov-shuv bo'lmaguncha, katta-katta mas'ullarning e'tibori jalb etilmaguncha ba'zida hal bo'lmay qolayotgan holatlar ham bor, yo'q emas, to'g'rimi? Bunga nimalar sabab deb o'ylaysiz? O'sha boya yuqorida aytib o'tganimdek, haqiqatan ham qonunlarimiz mana shu oxirgi yillarda bola huquqlari, xotin-qizlar huquqlari borasida qabul qilinayotgan qonunlar yaxshi. Juda ham zo'r, lekin Markaziy Osiyoda birinchilardan bo'lib qabul qilindi hozir. Albatta, bu juda ham quvonarli holat bo'ldi va bu narsaga qanday erishilganini hammamiz kuzatdik. Ya'ni o'sha davlat idoralari, keng jamoatchilik birgalikda bu qonun qabul qilinishiga erishdik. Endi bu qonunni joylarda ishlashiga yana ham o'sha birgalikda harakat qilishimiz kerak. Har bir yosh bola, xotin-qizlar hammaga tushuntirish bilishi kerakki, demak, mana shunaqa qonun bor va u seni himoya qiladi. O'sha joylardagi, ayniqsa markazda, mana shaharda nisbatan yaxshi holat. Chunki haqiqatan ham ichki ishlar idoralari, demak, boshqa tizimlar nisbatan yaxshiroq ishlaydi. Joylarda esa hali ham oqsoqlanish juda ham ko'zga tashlanadi va ayniqsa chekka hududlarda o'sha yangi qabul qilingan qonunlarni go'yoki ular haligacha ham qabul qilgisi yo'q. Vaholanki, mana qancha bo'ldi, ancha vaqt o'tdi qabul qilinganiga, lekin haligacha ham o'sha siz aytganingizdek, toki bechora o'sha jabrlangan ayol yoki hatto voyaga yetmagan bolalar ham qayerdandir bizning loyihamizga o'xshagan loyihalarga murojaat qiladida, undan keyin ularga kimdir nazari tushadi. Unday bo'lishi kerak emas. Aslida qonun himoya qilyaptimi? Bu ommaviy axborot vositalariga chiqqandan keyin hal bo'lishi bu juda ham noto'g'ri holat va biz ham masalan xohlardikki, bizga murojaatlar bo'lmasin. Kamaysa murojaatlar va biz faqat o'sha demak qanaqadir yoritish, tushuntirish ishlarini yoritaylik, qanaqadir chiroyli holatlar yoritaylik va maqsadimiz ham shu. O'sha joylardagi boya aytganimdek, demak o'sha tizimga oid xodimlar, inspektorlar bo'ladimi, sud demak tizimi xodimlari bo'ladimi, hammamiz o'sha yangi qonunni suv qilib ichib olib, uni qo'llashimiz kerak. O'sha bolalar ombudsman instituti ham mana qayta takomillashtirilgandan keyin o'ylaymanki, bolalarni himoyasi borasida ham yana ham tizimli ishlar olib boriladi, chunki bugungi kunda voyaga yetmagan bolalarni, masalan, ayol xotin-qizlar uchun reabilitatsiya markazlari bunaqa zo'r bo'lmasa ham ma'lum darajada ishlayapti. Voyaga yetmagan bolalar uchun esa faqat o'sha voyaga yetmagan bolalar reabilitatsiya markazi bor. U ayanchli holatda, zo'r deb ayta olmayman. Tushunarli. Bugun biz ayollar va bolalar zo'ravonligi haqida gapirar ekanmiz. Umuman har qanday muammoning yechimi va asl ildizi tarbiyaga kelib taqaladi-da, ya'ni qush uyasida ko'rganini qiladi yoki mana shunday zo'ravonlikning asl muammosi qarovsiz qolgan, ya'ni tarbiya yaxshi olmayotgan yigitlarimizda, balki yigitlarimizning tarbiyasida xatolik bo'layotgani uchun mana shunday holatlar ko'p kuzatilayotgandir. Nima deb o'ylaysiz? Umuman oiladagi tarbiya. Ba'zida aytishadiki, mana ayollar hozir o'qiyapti, rivojlanyapti, o'z ustida ishlayapti. Yo'q, ayol kishi ishlashi kerak emas. Uyda o'tirib farzandini tarbiya qilish kerak deymiz. Lekin shunday holatlarga ko'zimiz tushadiki, uyda o'tirgan ayol farzandini qarovsiz qoldi.
qoldiradi, lekin ishlayotgan ayollarning farzandlarini qattiq nazoratga olganini kuzatamiz. Bugungi mavzudan kelib chiqqan holda ota-onalarga biz qanday murojaat qila olamiz tarbiya masalasi bo'yicha? Nigora opa, fikrlaringizni eshitamiz. Da, mana shu xotin-qizlar masalasi bo'yicha bahslar ketganda, o'sha xotin-qizlar huquqlari himoya qiluvchi faollarni genderchilar deb go'yoki masxara qilishadi. Biz va bizni oilaviy qadriyatlarni buzishga harakatlarda qanaqadir boyagi yot demak bizga yot qadriyatlarni singdirishda ayblashadi. Biz loyihamiz doirasida hududlarda juda ham ko'p bo'lamiz va Buxoro viloyatida demak o'sha xotin-qizlarga va bolalarga demak ko'mak beruvchi bir boshpana faoliyat yuritadi Oydin Nur. Shu Oydin Nurning rahbari asoschisi Mavlida opa Solihova bilan gaplashganimizda bir holat haqida gapirib bergandilar. Bir oilada erkaklar o'sha qaynota aka-uka er hamma urar ekanda ayolini. Endi o'sha oilada o'sayotgan o'g'il bola tushunadiki, demak men ham katta bo'lsam xotinimni urishim kerak ekan. Shunaqa demak o'sha erkakni ayoli o'sha shelterga boradi. Boradida erkak bir oy xotinisiz yashagandan keyin tushunadiki, "Iya, men xotinimsiz hech kim emas ekanman. U kerak ekan menga," deydida keladi boyagi shelterga. Aytadiki, "Opa, men oilamni buzmoqchi emasman," deydi. Kim Mavlida opa qarasa, gapi tushunadigan erkak o'tirg'izadi, aytadi, "Mayli, xotining bilan gaplash, qani u qaytarmikan?" Kim xotini shart qo'yadi. "Men qaytaman qachonki biz boshqa alohida chiqsak va u menga boshqa qo'l ko'tarmasa." Erkak qaytib ketadi. Ma'lum vaqt o'tgandan keyin aytadi, "Men tayyorman," deydi. "Men tayyorman," deydida xotinini olib ketadi va Mavlida opa demak u bilan doimo aloqada bo'lib turadi. Erkak Mavlida opaga aytar ekan, "Opa, men o'ylagan, men shu bolaligimdan shu demak modelni ko'rganim uchun men xotin kishini urish kerak deb o'ylaganman. Men bilmayapman urishi kontaktsiz oiladagi muhit ta'sirini ochishasiga o'zi tan olgan mumkinligini bilmaganman," deydida. Mana ular yarashib boyagi xotini shelterga ketgandan keyin qaytib kelib ko'ryaptiki, demak urmasam biz chiroyli olib bo'lib yashay olar ekanmiz va o'sha va'dasida turdi. Xudoga shukr, mana bir yildan oshdiki ular tuppa-tuzuk yashayapti. Demak erkakni ham o'zgartirishimiz mumkin va buni bolaligidan boshlashimiz kerak orqali va oiladagi muhit. Agarda biz bola haqida gapiradigan bo'lsak, juda ham ko'tarinki ruhda og'zimizni to'ldirib biz bolajon xalqmiz deymiz. To'g'ri, biz bolajon xalqmiz. Lekin bola parvar xalqmizmi degan ikkinchi savol paydo bo'ladi. Boqish mumkin bolani, lekin tarbiyalash muhim. Bola aziz deydi, tarbiyasi undan aziz. Agar biz yerga nihol qo'ygan bo'lsak, uni parvarish qilib, uni to'g'ri o'sishiga harakat qilmaydigan bo'lsak, undan hech kimga foyda yo'q. Hammaga xalaqit beradi va daraxt kesib tashlanadi. Bolaga biz o'sha umuminsoniy qadriyatlarni, mahalliy qadriyatlarimizni o'rgatib, tarbiyalab keladigan bo'lsak, u oilaga mehr ko'ri bo'lsa, u oilaga bo'lgan munosabati o'zgaradi. Biz aksariyat mana shu zo'ravonlikka uchraydigan oilalarni tahlil qilib ko'rganimizda, bu oilani o'sha otasida, onasida bu zo'ravonlikni har xil ko'rinishlari bo'lgan. Ular buni odatiy norma deb qabul qilingan. Oddiygina cheklovlar, oddiygina bolani qarorini, bolani fikrini eshitmaslik, uni doimiy ignor qilish yo'q. Hozir mana kimdan so'rasak, kimga murojaat qilsak, mana shu kim desak, mani bolam, mani nevaram, lekin bola shaxs. Uni shaxsga bo'lgan huquqlarini joyiga qo'yishimiz kerak. Fikrlar uchun rahmat. Va Renessans minbarida biz doimgidek har qanday davlat va jamiyat manfaati uchun xizmat qiladigan fikr egalariga minbar berishga tayyor ekanligimizni ma'lum qilamiz. Renessans minbari sizning ham minbaringiz. Har kuni 20:00 da jonli efirda ko'rishguncha salomat bo'ling. Katta rahmat. Xush kelibsizlar.